Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men sizlar bilan aglonema guli haqida gaplashib o'taman. Bu gulni ko'chirib o'tkazish, unga qanaqa gul tayyorlash haqida o'zim bilgan ma'lumotlarni sizlar bilan bo'lishaman. Birinchi bo'lib, aglonema Silver Bay gulini, mana shu aglonema bu Silver Bay sorti hisoblanadi. Shu gulni ko'chirib o'tkazamiz. Buning uchun bizga grunt tayyorlash uchun vermikulit, perlit, universalni torf yoki bo'lmasam oddiy kokosli torf ishlatsanglar ham bo'ladi, lekin men vel torf ishlataman hamda orxideyalar uchun mo'ljallangan kara, ya'ni daraxt po'stlog'i va ildizlarni botirib olish uchun maydalangan pista ko'mi kerak bo'ladi. Birinchi navbatda tortimizni ochib olamiz. Ekadigan gullarimiz ko'proq bo'lganligi uchun gruntni ko'proq tayyorlab olaman. Undan ortganligi yana suvda ildiz optirilgan gullar ham bor. Ular ham ekib o'tiladi. Uni ustiga kara solamiz. Aslida kara aglonema uchun ishlatilmaydi. Hozir buni ko'rayotgan tomoshabinlar hayron bo'lishligi mumkin. Lekin men buni o'z shaxsiy tajribamda sinab ko'rdim. Daraxt po'stlog'i, ya'ni mana shu orxideyalar uchun ishlatiladigan kara aglonemani ildizi chirishini oldini olar ekan. Torfdan qancha miqdorda solsak, unga shuncha miqdorda daraxt po'stlog'i solamiz. Gruntimizni vazifli bo'lishini ta'minlash uchun unga perlit solamiz. Perlit bo'lishi juda majburiy narsa emas. Agar topsangiz, o'zingizda bo'lsa, solsangiz bo'ladi. Solmasangiz ham, lekin bu sizdan to'rt o'ziga ekishingiz ham mumkin. Mana o'zimda perlit bor edi, shuning uchun buni ham solamiz. Va aralashtiramiz. Vermikulitdan ham qo'shamiz. Vermikulitdan kamroq qo'shamiz. Qo'shgan perlitlarimizga nisbatan. Endi shu guruhimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Agar mana manaqa quruq torfni o'ziga ekadigan bo'lsa, bunga suv quyganimizda bu suv hammasini suvni shimib oladi bu torf va aglonemani ildizlarida chirish holatlari yuzaga keladi. Mana manaqa kara qo'shganimizda bu gruntimizni orasini g'oviy-g'oviy qilib suvni tez o'tib ketishini ta'minlaydi va ortiqcha namlikni o'zida ushlab qolmaydi va ildiz chirish foizini anchaga kamaytiradi. Gruntimizni tayyorlab oldik. Endi aglonemamizni ochamiz. Bu gulni ko'chirib o'tkazishimga sabab aglonemani baylari o'zi aslida mana shunaqa holatda baylari tikka-tikka bo'lib turishi kerak. Buni hozir ko'ryapsizlar, baylari hammasi pastga qarab egilib qolgan. Men buni hozir ildizida qanaqadir muammo bor deb o'yladim va shuning uchun buni ko'chirib mana shunaqa gruntga ekishga qaror qildim. Yo'q, lekin ildizlari u darajada chirimagan ekan. Chirigan ildizlar ham bor, mana ko'rishingiz mumkin.
ayrim ildizlar suv sirgan, lekin gulni umuman bu tanasiga, bu kattaligiga bu ildizlar kam. Ya'ni gulimiz ushbu gruntda yaxshi o'smagan. Va ko'rishingiz mumkin, mana gruntda ham chirigan ildizlar bor. Demak, bu tayyorlangan grunt agronemamizga yaxshi tushmagan. Biroz tutib tashlaymiz. Drenaj sifatida har kim har xil narsa ishlatadi. Kimdir oddiy shag'al, yana kimlardir bozorlarda sotiladigan keramzit, yana kimlardir pokak. Men o'zimda hozir pokak bor edi, shuni ishlataman, ya'ni penoplast. Penoplastdan tubigimizning tek qismiga drenaj tayyorlab olamiz. Mana topildi tek qismi. Endi bunga tayyorlagan gruntimizdan solamiz. Uchdan bir qismiga grunt soldik. Endi agronemamizni joylashtiramiz. Agronemamizda agar chirigan ildizlar bo'lsa, ularni hammasini qo'limiz bilan yoki qaychi bilan tozalab tashlaymiz. Hozir bunda chirigan ildizlar darajada yo'q ekan, tozalash hojati yo'q. Agar chirigan ildizlar bo'lsa, mana shunday shunday qilish ishlari o'zida chiqadi. Chirigan ildizlardan tozalangandan so'ng, drenajni o'g'ir orqali amrobotga qilamiz. Bu yana ham ildiz chirishini oldini oladi. Hech qanaqa zarar tomoni yo'q, qo'rqmasdan tep turasizlar. Ildizlarni mana hamma yog'iga oq-qora qilib tepasizlar. Tayyorlagan gruntimizdan asta-sekinlik bilan sop chiqamiz. Gulni ekayotganda shunga ahamiyat berishimiz kerakki, uning chetlarini yaxshilab bostirishimiz kerak bo'ladi. Suv asosan chetdan o'tib, ildiziga shamol tegish holatlari va bunda gul nobud bo'lish holatlari kuzatilishi mumkin. O'shaning uchun gulni ekayotganimizda tuvani yon atroflarini yaxshilab bostirib chiqamiz. Grunt tayyorlash vaqtida mana esimdan chiqdi, gruntga Asmakot nomli dori bor. Ya'ni buni tarkibiga gullar uchun kerakli bo'lgan barcha vitamin, minerallar, muhimi azot, fosfor, kaliy moddalar mavjud. Buni bir qism tayyorlagan gruntimizga solamiz. Keyingi gullarda mana bu gullar ham tayyor bo'ldi. Endi suvda turgan yana gullar bor, ularga yana alohida grunt tayyorlaymiz. Qolgan to'rtimizni ham qo'shamiz. Endi karani qo'shaman. Perlit qo'shamiz. Va biroz vermiklit. Tuveni 3'den 1 kısmıya tayarlayan toprağımızdan ve difimahyanı ekşiye başlayınız. Böyle bu ham tayar oldu. Şimdi bana bu yada suda ilgilatılgan agronemalar var. Agronemalarda ko'pchilik so'raydi, suvda ildiz otmayapti, yoki ildiz otishi qiyin bo'lyapti, eksam bo'ladimi deb bir xillar rasm tashlashadi. Agronemalar suvda juda ildiz otishi qiyin bo'lib hisoblanadi. Ayrimlari umuman chirib ketishi mumkin. Misol uchun
Mana bu holatda agronimali hali ekishga tayyor emas. Ularda ildizlar hali kam. Bular hozir ekadigan bo'lsak, mana shu bor ildizlari ham chirib ketishi mumkin. İldizlerinin uzunligi en kamida 3-4 cm'ye yetkendi. Yani bu sallamda kaptar olup geldi. Mana şularını ekişimiz mumkin. Demek ki hazır bize de iki de aglanemamız ekişke tayyor iken şu aglanemanı ikkalasini bitta tugaga ekamiz. O'shanda chiroyliroq, ishliroq bo'lib chiqadi. Aglanemamizni joylashtirib olamiz. Ve buradan kısalışıya başlayalım. Bana sıra bilen aglanemeli ucun mahsus grunt dayarlar. Şu grunt orkali bilen ekiş yollarını kursatıp ottum. Etibariyle ucun rahmet.